Bunga sabab Robertdagi illat giyohvand moddalarga qaramlik edi. Robertning aytishicha, birinchi marta giyohvand moddalarni iste'mol qilishni unga o'z otasi taklif qilgan. U ro'yxatdan o'tmagan qurol olib yurish, giyohvand moddalarini olib yurish va iste'mol qilish va hatto xususiy uyga bostirib kirish kabi jinoyatlar bilan hibsga olinadi. U qo'shnilaridan birini uyiga mast holatda bostirib kirib, hatto majburiy davolash ham Robertni bu illatlardan xalos qila olmaydi. 1997-yilda Robert Downey Los-Anjeles qamoqxonasida 4 oyni o'tkazadi. 2017-yilda Robert 3,5 million dollarga xuddi temir odam filmidagi uy uslubida qurilgan uyni sotib oladi. Villa Tony Stark uyi kabi Malibu Robertni garajdagi birinchi mashinalardan biri Audi R8. Aktyor ushbu modelni Tony Stark rolida Temir odam filmida boshqargan. Uning narxi 200 ming dollarni tashkil qiladi. Barchamizga sevimli bo'lgan temir odam Robert Downey bu darajaga qanday erishdi? U qanday yashaydi va qancha maosh oladi? Menimcha bu tomoshabinlarga qiziq. Kichik Robert John Downey 1965-yil 4-aprelda Nyu-Yorkda rejissyor, aktyor va prodyuser Robert Downey oilasida dunyoga keladi. Uning onasi taniqli aktrisa Elsie Ford bo'lgan. Bolalik davridanoq Robertni aktyorlik mahorati nima ekanligini his etishga imkoniyati katta bo'lgan. San'atkorlar oilasida dunyoga kelgan Robert 5 yoshidanoq otasini loyihalarida qatnasha boshlaydi. 1970-yilda 5 yoshli aktyor Coral filmida rol ijro etadi va karyerasiga birinchi qadamni qo'yadi. Yoshligida kichik Robert Downey Nyu-York markazidagi san'at maktabida tahsil oladi. 1978-yilda uning ota-onalari ajralishadi. Robert otasining orqasidan Kaliforniyaga boradi, ammo tez orada aktyor karyerasini Nyu-Yorkda davom ettirish kerakligini tushunib yetadi. 1984-yilda To'ng'ich farzand filmi syomkasida Robert aktrisa Sara Jessica Parker bilan uchrashadi. Amerika matbuoti o'sha vaqtlarda ularning shaxsiy hayotini juda ko'p marotaba yoritgan. Ikkita istiqbolli yulduzlar bir-biri bilan yaqin munosabatda ekanliklari haqida ko'p yozishgan. Ammo vaqt o'tib ularning munosabatlarida katta muammolar paydo bo'ladi. Bunga sabab Robertdagi illat giyohvand moddalarga qaramlik edi. Aktrisa bezori Robertni tarbiyalamoqchi bo'ladi va uni bu yo'ldan qaytarishga ko'p harakat qiladi. Ammo bizning temir odam osonlikcha taslim bo'lishni xohlamaydi. 8 yoshidayoq Robert marixuana nima ekanligini bilib oladi. Buni sababi o'zi aytishicha u yashagan oilaviy muhit. Robertning aytishicha, birinchi marta giyohvand moddalarni iste'mol qilishni unga o'z otasi taklif qilgan. Albatta, boshida bu shunchaki qiziqish bo'ladi, ammo keyinchalik bu illat aktyorni giyohvand bo'lib qolishiga sabab bo'ladi. Robert Downey va Sara Jessica Parker romantikasi 7 yil davom etadi, ammo nikoh bilan yakunlanmaydi. 1992-yilda aktyor Charlie Chaplin rolini xuddi shu nomdagi filmda o'ynaydi. Shu roli unga katta shuhrat keltiradi va Oscarning eng yaxshi aktyor nominatsiyasiga nomzodi qo'yilishiga sabab bo'ladi. Afsonaviy komediya qiroli rolini maromida ijro etgan Robertni Gollivudda iste'dodli aktyor sifatida jiddiy qabul qilishni boshlaydilar. 1992-yilda Robert aktrisa va qo'shiqchi Debora Falconerga uylanadi. Robertni undan 1993-yilda tug'ilgan Indio ismli o'g'li bor. Ammo juftlik xuddi o'sha aktyordagi giyohvandlik illati sabab ajralishadi. 1996-yildan 2003-yilgacha kichik Robert Downey bir necha bor turli jinoyatlar bilan qo'lga olinadi. U ro'yxatdan o'tmagan qurol olib yurish, giyohvand moddalarini olib yurish va iste'mol qilish va hatto xususiy uyga bostirib kirish kabi jinoyatlar bilan hibsga olinadi. U qo'shnilaridan birini uyiga mast holatda bostirib kirib, karavotda uxlab qoladi va uy egalari
hayotlariga tahdid qiladi. Hatto majburiy davolash ham Robertni bu illatlardan xalos qila olmaydi. 1997-yilda Robert Downey Los-Angeles qamoqxonasida 4 oyni o'tkazadi. 1999-yilda esa u 3 yilga ozodlikdan mahrum qilinadi. Shundan so'ng barcha studiyalar aktyor bilan shartnomalarini buzishadi va u bilan hech kim ishlashni xohlamaydi. Bir yillik qamoqdan keyin Robert muddatidan oldin garo evaziga ozod qilinadi. 2003-yilda Robert Downey katta kinoga Qo'shiqchi detektivlar filmi bilan qaytadi. Do'sti Mel Gibson u uchun shartnomadagi sug'urta pulini to'lab beradi. Chunki o'sha vaqtda hech qaysi agent Robert bilan ishlashni xohlamaydi va undan cho'chishadi. Sababini esa o'zingiz bilasiz. Aktyor hayotidagi yana bir muhim burilish 2003-yilda prodyuser Susan Levin bilan tanishgani bo'ladi. U Gotika trailerida rol ijro etayotganda sodir bo'ladi. Robert Susanga bo'lgan muhabbati uchun Los-Anjelesda yana bir davolanish kursidan o'tadi va astoydil davolanishga harakat qiladi. Shundan so'ng 2005-yilda u Susanga turmush qurishni taklif qiladi va tez orada juftlikni to'yi bo'lib o'tadi. Keyinchalik bu illat uning katta o'g'lini ham o'z domiga tortgani ma'lum bo'ladi. Temir odamning o'g'li ham o'ziga o'xshab ancha sho'x yigit bo'lib katta bo'ladi. 20 yoshidayoq uni mashinada taqiqlangan moddalar topilgani uchun hibsga olishadi. Ha, bo'ladigan bola boshidan ma'lum. Robertning o'g'li garo evaziga ozod qilinadi. Bu temir odamga 10 ming dollarga tushadi. Robert Downey filmografiyasida deyarli har bir ish tanqid bilan qabul qilingan. Masalan, Mo'ynali kiyimlar filmida u butun tanasini tuklar egallagan inson rolini o'ynaydi. 2008-yilda Temir odam filmi aktyorga aql bovar qilmas shuhrat olib keladi. Kinorejissyor Jon Favroning so'zlariga ko'ra, Temir odam Tony Starkning prototipi Elon Musk bo'lgan. Ushbu film uchun aktyorning gonorari atigi 500 ming dollarni tashkil etadi. Ammo Temir odamning keyingi qismi uchun aktyor 10 million dollar oladi. 3-chi qismi uchun esa 75 million dollar gonorar oladi. Aktyor yana bir qator rollarni ijro etishda davom etadi. Masalan, Avstraliya davlati bilan hamkorlikda suratga olingan filmda u tragik komedik rol ijro etadi. Bu roli uchun Robert terisini rangini o'zgartirish uchun operatsiya qilishga ham rozi bo'ladi. Muvaffaqiyatsiz askarlar deb atalgan ushbu filmdagi roli uni navbatdagi Oscarning eng yaxshi aktyor nominatsiyasiga qo'yilishiga sabab bo'ladi. Bunday muvaffaqiyatlardan so'ng bir vaqtlar hech qaysi agentlar ishlashni xohlamagan aktyor minglab takliflar qabul qilishni boshlaydi va Gollivudning eng ko'p haq to'lanadigan yulduzlar qatoriga kiradi. 2008-yilda Robert Time jurnalining dunyoning 100 ta eng mashhur odamlari ro'yxatiga kiritiladi. 2009-yilda Robert Guy Ritchie'ning Sherlock Holmes filmida bosh rolni ijro etadi. Ushbu film uchun aktyor 9 million dollar gonorar oladi va o'zi orzu qilgan Oltin Globus mukofotiga eng yaxshi aktyor sifatida erishadi. 2010-yilda Robert va Susan o'zlarining prodyuserlik kompaniyalarini ochishga qaror qilishadi. 2010-yilda juftlikning Axton Elias ismli o'g'il farzandlari dunyoga keladi. 2014-yilda esa Avril Royal ismli qiz farzandli bo'lishadi. 2012-yilda aktyor yana bir katta loyiha Qasoskorlar filmida paydo bo'ladi. Kartina juda muvaffaqiyatli bo'ladi va deyarli 1.5 milliard dollar mablag' to'playdi. Robertning gonorari bu safar 50 million dollarni tashkil etadi. 2-chi va 3-chi qismlar uchun unga 40 million dollar to'lanadi. Oxirgi qismi uchun esa 75 million dollar. O'rgimchak odam uyga qaytish filmida ekranning atigi 15 daqiqasida ko'ringani uchun u 15 million dollar gonorar oladi. Bu uning loyihadagi boshqa hamkasblarga qaraganda ancha ko'p. Kichik Robert Downey gonorarlariga nafaqat odamlar, balki uning hamkasblari ham havas qilishadi. Robert filmning keyingi qismlari uchun katta mablag' talab qilgan. Shu sabab ham studiya pulni to'lash masalasida ancha muzokaralar olib borgan. Ammo bizni Temir odam osonlikcha taslim bo'lmasligini bilasizlar. Aynan shu to'lovlar sababli u Qasoskorlarni navbatdagi qismlarida ijro etadigan rolini deyarli yo'qotgandi. Ammo studiya murosa qilib, talab qilingan pulni to'lashga rozi bo'ladi. Studiya pulni to'lashga tayyor bo'lguncha, bizni Temir odam televizion ekranlarda paydo bo'ladi va pul ishlashni to'xtatmaydi. Xabaringiz bor, shundan so'ng Marvelning bahorda chiqqan Qora beva filmidagi uning rolini ko'rdik.
Hozirgi kunga kelib, Marvel olami aktyorning bahosini 300 million dollarga baholamoqda. Aktyor reklamadan taxminan 500 ming dollar ko'proq pul ishlaydi. Kichik Robert Downey bir nechta loyihalarda ko'rinishini hisobga olsak, reklama faoliyatidan olinadigan daromadni o'zi ham anchagina mablag'ni tashkil qiladi. Shuningdek, aktyor Instagram ijtimoiy tarmog'ida juda faol. Uni 45 million kuzatuvchisi bor. Hatto shundan ham temir odam yaxshigina daromad qiladi. Bitta reklama postining narxi 80 dan 140 million dollargacha. Bu yog'ini o'zingiz hisoblayvering. Aktyor shuningdek har xil televizion ko'rsatuvlarga bepul bormaydi. Televideniyada aktyorning yarim soatlik ishtiroki o'rtacha hisoblanganda 50 dan 300 ming dollargacha. Faqat istisnolar va xayriya tadbirlari bundan tashqari. Ushbu daromadlarni temir odam chiroyli villalarga sarflashni yoqtiradi. 2009-yilda aktyor Malibu'da ulkan fermer xo'jaligini 13 million dollarga sotib oladi. Rancho maydoni 1000 kvadrat metrni tashkil etadi. Ko'chmas mulkining asosiy uyida 4 ta yotoqxona, 4 ta hammom, keng mehmonxona va sport zali mavjud. Yotoqxonasining aksariyat derazalari Tinch okeaniga qaragan. Uyining dizayni qimmat antikvar buyumlar bilan bezatilgan. 2017-yilda Robert 3,5 million dollarga xuddi Temir odam filmidagi uy uslubida qurilgan uyni sotib oladi. Villa Tony Stark uyi kabi Malibu'da Tinch okeani sohilida joylashgan. Villada 3ta yotoqxona, 3ta hammom, mehmonxonaga ulanib ketgan xonalar, yog'ochdan foydalanib qurilgan oshxona va bilard xonasi mavjud. Uyning interyeri minimalizm uslubida bezatilgan. Villaning eng muhim jihati bu chiroyli ulkan panoramali derazalar. Villa hovlisida katta bassen va kichik spa maydonchasi mavjud. Shuningdek, golf uchun mini maydoncha va ovqat pishirish uchun ochiq maydon mavjud. Xuddi shu yili aktyor Hamptonda 11 million dollarga g'ayrioddiy uslubda qurilgan uyni sotib oladi. Xoh ishoning, xoh ishonmang, lekin uy shamol tegirmonida joylashgan. Uy 19. asrning oxirida qurilgan hamda qadimiy tarixga ega. Uyning yangi dizayni mashhur Joe Namega topshiriladi. U bu uchun 6 hafta vaqt sarflaydi. Robertning xohishiga ko'ra, dizayner interyerni bir-biriga qarama-qarshi narsalarni uyg'unlashtirish orqali bezatadi. Bu esa mashhur dizayner tomonidan san'at asari darajasida amalga oshiriladi. Kichkina Downey'ni shuningdek yana soatlab gapirishga arziydigan villalari juda ko'p. Masalan, Manhattan Beach'dagi qiymati taxminan 2 million dollar bo'lgan uy. Tinch okeani va Santa Monica o'rtasida uning 3,5 millionlik qasri mavjud. Uning barcha ko'chmas mulki taxminan 50 million dollarga teng. Va albatta temir odam ajoyib avtomobillarni haydashni yaxshi ko'radi. Uni o'zi ham mashinalarni sevishini intervyulardan birida tan olgan. Robertni garajdagi birinchi mashinalardan biri Audi R8. Aktyor ushbu modelni Tony Stark rolida Temir odam filmida boshqargan. Uning narxi 200 ming dollarni tashkil qiladi. Acura NSX Concept. Ushbu noyob avtomobil Temir odamning 3-chi qismi uchun maxsus yig'ilgan. Aktyor uni 160 ming dollarga sotib olgan. Temir odamning garajida Nissan kabi mashinalar ham bor. Yana uni avtoparkida GTR, Ferrari, Mercedes S550, Cadillac Escalade, Audi R8 Spider va noyob 1970-yil chiqarilgan Mercedes-Benz Pagoda va Chevrolet Corvette Sting kabi modellar mavjud. Robertda bundan tashqari shaxsiy samolyot Dassault Falcon 900 ham bor. Uning narxi barcha avtomobil kolleksiyalaridan sezilarli darajada katta, 45 million dollar. Aktyor shuningdek shoppingga ham befarq emas. U modaga juda qiziqadi. Robert Downey hattoki birgina soat uchun 92 ming dollar sarflashga ham tayyor. Birgina brenddagi krossovka uchun esa 2 ming dollar. Ha, menimcha Temir odam filmidagi rolisiz Robert Downey bu darajaga erisha olmas edi nazarimda. U bizga betakror ijro taqdim etdi. Bu esa unga katta shuhrat, mukofotlar va katta boylik olib keldi. Aktyorning keyingi ijodiga omad tilab qolamiz va undan yana betakror rollarni kutib qolamiz. Uning navbatdagi filmlari haqida so'nggi yangiliklarni va boshqa barcha qiziqarli ma'lumotlarni bizning kanaldan topishingiz mumkin. Buning uchun kanalga obuna bo'ling, like bosing, kommentlarda fikringizni qoldiring va bizni qo'llab-quvvatlang. E'tiboringiz uchun rahmat.